sevishganlarga rosa qiyin. Ayniqsa yigitlarimiz qiz bola bilan uchrasha olmay qiynalib ketadi. Og'aynisini bolasini minib oladi. Bir kunga arendaga olgan. Şimdi shumarib olgan. O'sha qizni ko'chasidan jiringlatib, bu yoqqa o'tadi, jiring yoqdan bu yoqqa o'tadi, jiring. Qiz bola chiqa olmaydi. Eshityapti hammasi. Nega chiqa olmaydi? U derazadan bu derazaga, bu derazaga yuguradi. Darhol faqir to'la suv bo'lsa, bo'shatib suv bahonasi shunday faqir ko'tarib chiqadi. Xuddi kamazni kutib turgan odamday shu o'tib ketsin, keyin o'tib ketaman deganday poylab turadi. Bu yigit ham menga qo'yib kelib gapirib o'tib ketish kerak edi. Iltimos bugun bir ko'rishgan soat 5 ta ketdi. Yigit o'zi yo'q. Mana bunaqasi aylanib ko'prikdan o'tib magazinning orqasi bilan kelib turib, afsotalar darvoza tagidan kelib mana bunaqasi chiqib keladi. Yana kelyapti. Qiz bola qayerda ko'rganmiz? Soat endi yigit gapirib o'tadi. To'g'ri tongtaydi soat 5 da ko'rishgan. Qiz bola o'ylaydi, soat 5 da deyapti. Soat 5 da gap yorug' bo'ladi, mumkin emas bunday uchrash. Soat 5 da bo'lmaydi, soat 7 da ko'rib. Yigit yana yo'q. Shula. Vaqt yetyapti, men ketdim, yo'qman, bo'ldi.